Assalomu alaykum. Xudo xohlasa, mana опалубка larimiz lazerda kesilish jarayonlari, универсальный опалубка kesilyapti. 60 talik, 50 talik har xildan chiqadi bizga. Сейсмоопалубка larimizni kesilgan 27 lik kimga kerak bo'lsa, chiqaverasizlar. Arzon qilib beramiz, xudo xohlasa. Лист larimiz mana toza лист lar, mana irbit лист larimiz. Ko'raverasizlar. Turidan bor 208, 2,5, 3lik лист lar hammasidan bor. Ishxonamiz, xudo xohlasa, лист lar hammasi российский лист lar. O'zbekistonda o'zi kim kallasini ishlatsa, o'zi nima, O'zbekistondan лист chiqmaydi. Kesilish jarayoni. Лист tiniqligini ko'rib ko'rasizlar. Xudo xohlasa, aloqa ko'rasizlar, akalar. Опалубка larimizni turidan hammasidan qilib beramiz. Legomi, universal hammasidan bor sotuvda.